Avvalambor assalomu alaykum hurmatli YouTube kanalim a'zolari. Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Guliston shaharchasida joylashgan 5 etajli domning 5-etajda joylashgan 2 xonali kvartiramiz sotiladi. Sizlarga shu joyimizni qisqachagina video obzorini qilib beramiz. Albatta bu joyda pastida polni bolalar maydonchalari mavjud. Kimga qiziq bo'lsa kelib realniy ko'zlaring bilan ko'rib baraka qilishliklaring mumkin. Egalar raqamlarini kommentariyada qoldirib o'tamiz. Sizlarga qisqacha obzorni boshladik. Mana bu kirish qismimiz. Kirganimizda chap qo'l tarafda umumiy sanuzelimiz mavjud. O'ng qo'l tarafda esa oshxonamiz mavjud. Albatta bu joydan to'silib, bu joy ham bitta xona bo'lgan. Egalari kirganda kattagina hol qilib qo'yishgan. Bu joyda esa yotoqxonamiz mavjud. Kimga qiziq bo'lsa kelib, realniy ko'zlaring bilan ko'rib, shaxsan egalari bilan baraka qilishliklaring mumkin. Albatta bu videoni ko'plab uy qidirib yurgan do'stlaringga jo'natib qo'yishni iltimos qilamiz. Narx-navoz kelishilgan holatda obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Hali bundan-da ko'p obzorlar qilib berishga harakat qilamiz. Do'stlar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.